Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalida Minbar dasturi efirda. Biz bugun ko'rsatuvimiz orqali volontyorlik faoliyati va uning ijtimoiy sohadagi o'rni mavzusida fikrlashamiz. Aynan mazkur yo'nalishda savollarga javob berish uchun studiyamizga ekspertlarni taklif etganmiz. Avvalo tashrif uchun barcha ekspertlarga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Bilasiz, so'nggi yillarda mamlakatimizda volontyorlik harakati shiddat bilan rivojlanib boryapti, ommalashib boryapti va bu yo'nalishda ham bir qator islohotlar amalga oshirilyapti. Ammo fuqarolar orasida aynan mazkur yo'nalishga haligacha skeptik qarashlar mavjud, ya'ni volontyorlar jamiyatda o'z o'rnini topa olmagan fuqarolar degan qarashlar ham yo'q emas. Lekin bu qarashlarga turli voqea hodisalar javob bo'layapti. E'tibor berasiz, so'nggi yillardagi COVID kasalligining keng tarqalish pallasida aynan volontyorlar o'zlarining tashabbuslari bilan fuqarolarga yordami bilan bu borada o'rnak bo'ldi. Biz bevosita raqamlarga murojaat etamiz. Xususan 870 nafar volontyorlar kol markazlarda aholi murojaatlarini qabul qilishga, 7500 nafardan ortiq yoshlar xayriya mahsulotlarini qabul qilib olish va murojaat sonidan kelib chiqib qadoqlashga, 2200 nafardan ortiq yoshlar 500 ga yaqin biriktirilgan avtomashinalarda mahsulotlar to'plamini markazlarga murojaat qilgan xonadonlarga yetkazib berishga ko'maklashadi. Biz bu raqamlarni uzoq davom ettirishimiz mumkin. Albatta, ko'rsatuv davomida yana bu haqidagi hisobotlarga to'xtalib o'tamiz. Endi tabiiy savol tug'iladi. Albatta, volontyorlar kim? Bu haqdagi ular nima vazifa bajaradi degan savol bo'ladi. Bu haqda aholi orasida albatta tushunchalar mavjud, yo'q emas, lekin ayrim holatlarda volontyorlik faoliyati g'arbda paydo bo'lgan. G'arbda, demak, bu shakllangan degan qarashlar ham yo'q emas. Endi studiyamizda mutaxassislar, ekspertlarimiz bor. Men bevosita murojaat etmoqchiman Yosh volontyorlik akademiyasi vitse-prezidenti Fozil Sultonovga. Fozil aka, aynan mana shu volontyorlik tushunchasiga izoh berib, uni tarixiga aniqlik kiritib o'tsak, o'zi qanday paydo bo'lgan, hozir yuqorida aytib o'tgan fikr-mulohazalar qanchalik asosli, qiyosiy tahlillarni olim mutaxassis sifatida sharhlab bersangiz, marhamat. Endi ijtimoiy tarmoqlarda ko'pincha volontyorlik so'zi Fransiyadan kelgan, G'arbdan kelgan, Fransiyada ko'ngillilar Avstriyaga qarshi kurash bo'lganda askarlarning ko'ngilli bo'lib o'shani fuqarolari kirishi tushuniladi. Lekin volontyorlikni agar biz moziyga nazar solsak, bu 9-10 asrlarda yashagan Al-Hakim at-Termiziydan boshlanadi. Ular hammanglar xabaringlar bor, juda kuchli ilmlari, kuchli inson bo'lganlar. Ular hakimiya ta'limotini yaratganlar. Shu hakimiya ta'limoti ilm orqali hamma narsani bilish, tanish to'g'risida ruhshunoslik olim bo'lganlar. Ya'ni zohiriy dunyo bor, botiniy, ichki dunyo bor. Shu botiniy, ichki dunyoni asoschilaridan biri hisoblanadilar. Ular ihson ilmini, mana bizda 3 ta dinimizda ilm bor. Bu birinchisi haligi Qur'onni o'rganish ilmi bo'lsa, fiqh ilmi, huquqshunoslik bo'lsa, 3-uncisi ihson ilmi. Ihson deganda arabchadan ko'ngildan chiqarib yordam berish. Hech qanaqa beg'araz, beanaqa yordam berish tushuniladi. Demak, ihson ilmiga asoschilari bizadan, g'arbdan emas, sharqdan kelgan. Bu haqda ilmiy anjumanlarda munozaralar bo'ldi, men ovozim ham chiqdim u yerda. Shu masalani ko'tarib chiqib, shundan keyin bir kitob tayyorladik. Sharq tafakkur nurini dunyoga tanitgan yurtimizning buyuk allomalari degan men ayolim bilan mana bu yerda ular ham olim ayollar E'tibor Sultonova Jiduni professori, siyosiy fanlar doktori. Mana endi qarang. Al-Hakimiyani paydo bo'lishida Hakim at-Termiziy shunday deb yozganlar. Ilm narsalar mohiyatini kashfiyoti tarzida talqin qilinib, ma'rifat al-ilm billoh, Allohni bilim bilan tanish g'oyasiga, ya'ni faqat ilm orqaligina tanish mumkin. Avvalambor bizga, demak, volontyorlik tushunchasi sizni ichki dunyoyingizdan kelib chiqadi, ya'ni dunyoyingiz qarashingizdan, ya'ni insonlarga yordamish qadriyatlardan kelib chiqadi. Bu Hakim at-Termiziydan keyin
bog'landi. Ulardan keyin Naqshbandiygacha mana Buxoroda yetib turganasi. Undan keyin davom etib kelyapti Sofi Ollayorgacha, hammangiz bilasizlar. Jadidligacha mana hammasi bu bir-biriga chambarchoq bog'liq. Demak, bizda 9-chi asrlardan bu bu ma'lumotlarni bilgandan so'ng biz doim faxrlanamiz. Har bir yuksalish, rivojlanishning ildizi baribir sharqqa kelib taqaladi, ya'ni olimlarimiz, allomalarimizga. Shu o'rinda men Shirin opa sizga murojaat etmoqchiman. Aynan mazkur yo'nalishda mamlakatimizda qanday ishlar amalga oshirilyapti, qanday islohotlar bo'lyapti? Aynan tomoshabinlarda savol bo'lishi mumkin-da, ayrim yo'nalishlarda o'sha yordam berish uchun, ko'ngilli bo'lish uchun qayerlarga murojaat qilishim kerak? O'zi qanday qilib volontyor bo'laman degan haqli savollar bo'ladi-da. Oddiy savol, lekin yechimi savolga aniq javobimiz ba'zida o'ylanib qolamiz. Shunga ham javob berib o'tsak, marhamat. Avvalambor so'z boshi ustozimizga rahmat aytmoqchi edim. Chunki bor narsani adabiy tilda va faktlarga asoslanib yoritib berdilar. Bu juda ham muhim narsa. Misol uchun son masalasida savol berdingiz. Xalqaro minbarlarda o'zi O'zbekiston haqida gapirsak, O'zbekistonda volontyorlar nechta degan savol bilan yuzlanishadi va shu o'rinda bir do'stimiz juda to'g'ri ta'kidlagan, aynan sizning gapingizdan kelib chiqqan holda O'zbekistonning ahli qancha bo'lsa, volontyorlari ham shuncha degan savol. Javob: volontyor bo'lish uchun ko'zimizni ochishimiz kerak. Ko'zimizni ochib atrofga qarashimiz kerak. Chunki har bir mahallada, har bir agar bu ko'p qavatli uylar bo'lsa, har bir mana shunday ko'p qavatli uyda kimdir mehrga muhtoj. Kimgadir shirin so'z kerak. Kimgadir qo'shimcha tabassum kerak. Chunki volontyor juda to'g'ri aytilgandek, ruhimiz haqida, kayfiyatimiz haqida ko'proq fikr yuritadi. Uni oddiy tiliga olgan shirin so'zi kim uchundir oddiy dori darmondan ham yumshoq va dolzarbroq kelishi mumkin. Shuning uchun volontyor bo'lish uchun ikkita turi bor: rasmiy bor, norasmiy bor. Norasmiy haqida gapiradigan bo'lsak, mana shu studiyada qolaversa, zangora ekrani u tomonda o'tirgan har bir xalqimiz vakili, mehmoni volontyor. Chunki u beg'araz degani hech qanday moddiy manfaatni ko'zlamagan tarzda biron bir yaxshi ish qilishni nazarda tutamiz. Ekologiya mavzusida, insonlarga yordam berish mavzusida, hayvon olamiga mehr ulashish mavzusida, bularni bari, hatto ta'lim mavzusida azal azaldan ta'lim bilgan insonlar tekin, hech qanday moddiy shartlar qo'ymagan tarzda bilim ulashishgan. Hozirgi kunda ham juda ko'p yoshlarimiz, ustozlarimiz, ustoz volontyorlarni probono volontyor deb atashadi. Chunki probono volontyor degani o'zini kasbiga ega bo'lgan, mutaxassisligiga ega bo'lgan inson hech qanday moddiy manfaat ko'rmagan tarzda bu bilimini ulashishi probono volontyor deyiladi. Probono volontyorlarimiz ham juda ham ko'p. Hech qanday oylikni so'ramasdan shu bilimlarni ulashuvchi. Bu degani har bir fuqaro volontyor bo'laman desa, norasmiy tarzda har kuni volontyor bo'lish imkoniyatiga ega. Farqi volontyor ekanligini bilmaydi. Hozir ko'chaga chiqib, aksariyat aholidan siz volontyorligingizni bilasizmi deb so'rasangiz, aksariyati nima deyapsiz deydi. Yoki u nimadi degan so'z bilan sizga qaytadi. Aslida har birimiz volontyor, mana aytib o'tyapsiz. Albatta bu qadriyat, bu mehr oqibat bizni qon-qonimizga singib ketgan, to'g'rimi? Qo'shnimizga, mahallada, yon atrofdagilarga biror bir yordam, ko'mak kerak bo'lsa, qo'l cho'zishga harakat qilamiz. Endi rasmiy ravishda qanday? Rasmiy ravishda gapiradigan bo'lsak, davlatimiz tomonidan juda chiroyli, hozir tartibli, tizimli yo'l olib borilmoqda. 2019-yil volontyorlar to'g'risidagi qonun qabul qilingan. Markaziy Osiyo mintaqasida birinchi marotaba davlat tizimida volontyorlik mavzusini ko'taruvchi 169-chi vazirlar mahkamasini qarori qabul qilingan. Bu ham jamiyat olamida yangilik, ya'ni endilikda har bir vazirlik idoralarga xohlagan tashabbuskor xalq vakili, yoshlar deymizmi, yoshni aslida farqi yo'q, mana shu idoraga kelib men sizga volontyor bo'lmoqchiman deyish huquqiga ega. Chunki bu huquq aynan mana shu
169-chi vazirlar mahkamasining qarorida belgilab berilgan. Bundan tashqari, O'zbekiston volontyorlar assotsiatsiyasining sayti va bir qator ijtimoiy tarmoqlari bor. Va bizga yetib kelgan har bir volontyorlik amaliyoti, rasmiy amaliyoti o'sha yerda chop etiladi. Shirin opa, yana bir savol bo'ladi-da, mana respublikamizning chekka-chekka hududlarida fuqarolarimiz istiqomat qiladi, yoshlar vakillari bor. Ular masalan, dastlabki qadamni, demak, volontyorlikka rasmiy ravishda boshlash uchun qayerga murojaat qiladi? Mahallagami? Qayerga borib ilk qadamni tashlaydi ular? Juda yaxshi savol bo'ldi. Har bir butun respublikamizni, har bir hududida, har bir nuqtasida mahallalar mavjud. Mahallalar mavjud, yoshlar markazlari mavjud, yoshlar ishlari agentligini vakolatli binolari mavjud va bundan tashqari, deylik, davlat xizmatlari. Yaqinda davlatimiz rahbari tomonidan ta'sis etilgan milliy ijtimoiy himoya agentligi huzuridagi inson markazlari o'zini ishini boshlagan. Har bir man volontyor, tizimli volontyor bo'lmoqchi man degan odam kamida mana shu yerga kelib, iltimos, mani ro'yxatdan o'tkazing, sizlarga yordam bermoqchiman deb murojaat qilish mumkin. Chunki har birida alohida volontyorlar bilan ishlash tizimi yo'lga qo'yilgan. Tushunarli. Hozir aynan mana shu yoshlar ishlari agentligidan ham mutaxassisimiz bor. Umuman mana shu tizimda agentlikning vazifalari nimalardan iborat bo'lyapti? Mamlakatimizda volontyorlikni rivojlantirish borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti va jarayonda o'zi qanday muammolarimiz bo'ldi? Muammolar ham bo'ladi har bir tizimni yo'lga qo'yishda. Qanday hal etilyapti? 2019-yil volontyorlik bo'yicha, volontyorlik faoliyat bo'yicha qonun qabul qilindi. Bunda o'zi volontyor o'zi kim? Volontyorlik tashkiloti qanaqa? Volontyorlik guruhiga har bitta jarayonga qonunda asoslanib alohida keltirib o'tilgan. Va 2023-yil mazkur qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilib, O'zbekistonda bevosita volontyorlik faoliyatini muvofiqlashtiradigan, uni qo'llab-quvvatlaydigan yagona davlat organi sifatida Yoshlar ishlari agentligi belgilangan. Bugun bizga, mana shu bugunga qadar ham bizani alohida har bitta bo'limlarimizda volontyorlik faoliyatini rivojlantirishga qaratilgan, shu siyosatni yuritadigan alohida xodimlarimiz bor, shtatlar bor va bu jarayonda bilan nima ish qilishyapti? Volontyorlar qanday qo'llab-quvvatlayapsizlar degan savol bor. Bu yildan boshlab Yoshlar yili davlat dasturi bo'yicha, yoshlar va biznes qo'llab-quvvat davlat dasturi bo'yicha har bitta volontyorlik guruhlari va volontyorlik tashkilotlari uchun ularni eng yaxshi loyihalarni moliyalashtirib boryapmiz. Misol uchun olaylik, misol volontyorlik guruhi oddiy hech qanaqa ro'yxatdan o'tmagan tashabbuskor yoshlik guruh tuzishgan. Ular bevosita turli bir xayrli ishlarni amalga oshirishadi. Misol, yashil makon loyihasida bir bog' yaratish mumkin yoki bo'lmasam, qaysidir ma'noda bir ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bo'lgan insonlar bilan xayriya tadbirlarini amalga oshirish mumkin. Xullas, mana shunaqa yo'nalishlarda faoliyat olib boradigan volontyorlik loyihalariga Yoshlar agentligi mablag'lari hisobidan pul ajratildi. Bu yil 70 ta mana shunday eng yaxshi loyihalarni saralab, tanlab kuni kecha Jizzax viloyat Zomin oromgohida ushbu loyihalarni ko'rib chiqib, ularga o'sha mablag'larni voucherlarni topshirdik. Bu loyiha mualliflari, o'sha koordinatorlari o'zining guruhlari bilan har bitta mahallalarda o'z loyihalarini amalga oshirishadi. Bu ta'lim, ijtimoiy volontyorlik, ekologiya, turizm yo'nalishlari bo'yicha mana shu eng asosiy mana shu 4 ta 5 ta yo'nalishlar bo'yicha o'zlarining loyihalarini amalga oshirishadi va o'sha loyihalar uchun kerakli mablag'lar ajratilyapti. Tanlab olinadi, tanlab olinib, saralanib, o'zi moliyalashtirish boshlandi. Tushunarli. Hozir studiyamizda mana aynan mana shu yo'nalishlarda faoliyat yuritayotgan mutaxassislarimiz ham bor. Bahrom aka, sizga murojaat etmoqchiman. Aynan mana shu fond rahbari sifatida faoliyat yuritasiz. Umuman olganda, mavjud faoliyatda nimalarga erishildi? Albatta, har bir yo'nalishda yutuqlar bor va qanday muammolar ham yuzaga kelyapti. Agar masalan muammolarni ham biz ochiq-oydin tahlil qiladigan bo'lsak, mana tegishli tashkilotda mutaxassislarimiz bor. Ular bilan hamkorlikda, demak, yechimlarni bevosita berishimiz mumkin. Hozir assalomu alaykum avvalambor. Hozir men imkon boricha harakat qilaman amaliyotda bo'lgan holatlarni gapirib berishga. Mana qonun to'g'risida gapirishdi, hammasi juda chiroyli amalga oshirilyapti. Masalan, orqaga qaytadigan bo'lsak, pandemiya davrini eslaydigan bo'lsak, masalan, meni o'zimga shaxsan o'sha pandemiya davrining boshida Toshkent shahar hokimligidan telefon qilishdi. Chunki bizning faoliyat o'sha paytda ko'pchilik oziq-ovqatdan qiynalgan, dori-darmondan qiynalgan. Hamma saxovatpesh insonlar oyoqqa turib, xalqqa qiynalgan paytda
yordam beramiz, mablag' beramiz degan paytlar edi. Shuning uchun hokimiyatdan telefon qilib, kelinglar, birdan bo'lamiz, birga bo'lamiz. O'sha sizlarga kim murojaat qilayotgan bo'lsa, kim yordam bermoqchi bo'layotgan bo'lsa, kim yordam so'rayotgan bo'lsa, shuni markaziy nima qilib, tizimli qilib, rejali qilib amalga oshiramiz deb chaqirishdi va ekspert sentrda 45-50 kun davomida shu butun Toshkent shahar bo'yicha oziq-ovqat tarqatish, dori-darmon tarqatish yo'lga qo'yildi. Biz o'zimiz ham, masalan, shaxsan o'zim ham o'sha yerda volontyor bo'lib xizmat qildim. Bu nimaga bu gaplarni aytayapman? Agar bir qanaqadir yirikroq loyiha bo'lsa, albatta murojaat qilib, agentlik bor, mana assotsiatsiya rahbari o'tiribdi, albatta murojaat qilish kerak. Chunki bu narsani tizimli, rejali ravishda amalga oshirish kerak. Agar betartib bo'ladigan bo'lsa, o'sha yordam yoki o'sha qanaqadir loyiha qayta-qayta amalga oshirilishi mumkin. Masalan, bitta xonadonga 3 marta, 4 marta yordam olib borilishi mumkin yoki bitta loyiha bir vaqt o'zida o'tdi ham, betta ham boshlanib bir qanaqadir noqulay yoki tartibsiz holatni yuzaga chiqarish mumkin. Har biri monitoring qilib olib borish kerak. Ha, monitoring qilish kerak, nazorat qilish kerak. Baribir har bitta ishchi boshida nazorat qiluvchi bir o'rgatib turuvchi inson bo'lgani yoki tashkilot bo'lgani albatta yaxshi, samarali bo'ladi. Ham oson bo'ladi, ham samarasi bo'ladi deb aytmoqchiman. Tushunarli savollar, fikrlar bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum, yig'ilish qatnashchilari. Men aytmoqchidimki, oldin volontyorlarga juda skeptikki qarlardi. Bular ish yurishmagan odamlar, vaqtini beg'araz yetkazadigan odamlar deb o'ylashardi. Lekin mana hurmatli yurtboshimizning tashabbuslariga ko'ra aytildi, значит, dekabr oyini 19-yilda zakona volontyorsi chiqdi, qonun. Shundan keyin biz уже mana volontyorlikka boshqacha qaraydigan bo'lib qoldik. Undan keyin mana aytish kerak, hurmatli shirinib o'tiribdilar, assotsiatsiya ochildi 2023-yilda dekabr oyida. Shundan keyin уже bularning ishi rivojlanib ketdi. Men aytmoqchimdiki, mana qator-qator ishlarni gapirdik mana. Men yana bir dabavka qilmoqchi edim. Bu yerda bularni shunaqa ishlari borki, mana mana shu atrofimizdagi odamlar yo'qolsa, bularni poyskovi otryadlari bor-da, buni aytish kerak buni. Poyskovi otryadlar orqali beg'araz qidiruvlar bilan shug'ullantirib, ichki ishlar bilan asosida ishlarni olib borib, odamlarni topib berayotgan joylari ham bor. Hamkorlikda, to'g'ri. Shuni bir etmasa bo'lmaydi. И mana zaşita животных degani bor bizda. Bular mana zaşita животных bo'yicha, значит, bizda nima deydi? Kuchuklar yo boshqalar yo'qolganlar bo'lsa, bular topib, shu bularni именно shu volontyorlarni topshirgan joylari bor. Shunda bular saqlab, o'sha yerda klinika tuzib, o'sha yonimizda atrofidagi животныйlarni tuzatib yurganlarga bir 5 baho qo'ysa bo'lardi. Men aytmoqchimanki, Shirin opa, mana bu qilayotgan ishingizga 5 baho, bu hozirda O'zbekiston bo'ylab 17 ta maktabimiz bor ekan volontyorlar. Shu maktablarni rashreni qilib, bir kattalashtirib, bir o'qishtirib, mana aytotlar, volontyor bo'lish uchun kim bo'lib qayerga borish kerak? Birinchidan volontyor bo'lish uchun ichidan neg'iz chiqish kerak. Men xohlayman shuni. Haqiqatdan ham O'zbekiston butun fuqarolar hammasi volontyor. Borib, assalomu alaykum deyish, yaxshimisiz, tuzuvmisiz desam, o'sha volontyorlikka kiradi degan umiddaman men. Shu narsa bizda eskidan bor. Hali hozir yetishdi. Mana bir-birimizga yordam beramiz. Daraxt ekamiz ekka partiya bilan boshqa. Bizda nima hashar bor mana o'zbekchilikda. Shular hammasi avjiga olib, mana nechtadir daraxtlar, million daraxtlar prezidentimiz tashabbuslari bilan ekilyapti mana. Hamma yo уже ko'kalamzor bo'lib ketdi. Уже ekologiya masalasi bo'yicha mana уже yangiliklar kirib kelyapti mana. Mashinalar nima deydi, elektromobillarga o'tyapti. Hammasi shu volontyorlarimiz yordamida. Hozir mana ekspertlarimizning fikrlari shakllanyapti sizning fikringizdan so'ng. Aynan o'sha qadimdan tarixan shakllangan, ya'ni qadriyat sifatida bizda. Qadriyat bu mentalitetimiz. Bo'g'irga men aytdim, biznes sohasida ham biznesga kirib, katta rivojlangan biznes akademiyalar bor, boshqasi bor. Biznesga kirish uchun vaholanki volontyorlikdan boshlanadi. Oldin 1 yil bo'lib volontyor bo'lib izuchini qilib, o'shani nag'zini bir bergan, keyin yaxshilab ishlagan deyilgan. Tushunarli, rahmat. Rahmat. Hozir fikrlar bor. Ismoil aka, sizdan boshlaymizmi, marhamat. Assalomu alaykum. Mana hozir bugungi hozir mavzu juda ham dolzarb mavzu. Bu yillar davomida keladigan mavzu. O'zi volontyor degan so'zi nima? Volontyor degan so'zi latin tilida o'z xohishim degan so'zi ma'nosini bildiradi. Shundan boshlashimiz kerak. Demak, mana ustozimiz to'g'ri aytdilar. Har bir inson individual alohida
shakllanadi, to'g'rimi? Demak, o'sha volontyorlik ham odamning o'zi ichki dunyosidan boshlanadi. Ayniqsa, bilasizlar, hammamiz pandemiyani boshimizda o'tkazdik. Pandemiya davrida mana shu bizni o'sha har bir tuman, har bir chekka mahallada men hozir mana shu fursatdan foydalanib, men shu meni ko'rayotgan shu volontyorlarga men rahmat demoqchiman chin qalbimdan. Mingdan-ming rahmat ota-onasiga rahmat. Qarang, ota-onasiga rahmat degan so'z ham o'sha volontyorlarga bir katta bir mukofot degan bir o'zim. Lekin ko'p mana shu ishtirok etganlarga ko'pchilikka ko'krak nishonlar berildi, ularga rag'batlantirildi. Demak, mana shu keraklik bu xalsiz aytganda, mana domil aytganda, bu bizning mentalitetimiz. Men so'zimni oxiri bitta narsa aytmoqchiman. Bar bitta bir ko'zi ojiz bir inson shunaqa she'r yozganda, u ham shunaqa ichida yozgan, buni eshitish hamma ma'lumcha shu vatanga bordir meni keragim deyapti. Shu yurtimga bordir meni keragim, qarang. Yurt ishqida, vatan ishqida yonar, yonar yuragim. Mana shu shior bo'lish kerak. Tushunarli, hozir yuqorida bir masala ko'tarildi, ya'ni aynan volontyorlarni o'qitish, yo'naltirish. Ular o'z-o'zidan o'sha yo'nalishda, demak, muvaffaqiyat qozona olmaydi. Demak, ularni yo'naltirish kerak. To'g'ri yo'naltirish eng muhim masala. Shu tizimda aynan mana hozir aka, albatta ta'lim tizimida aynan volontyorlarni o'qitish, ularni qo'llab-quvvatlash borasida qaysi yo'nalishlarda o'qitilyapti? Nima uchun zarurat bo'lyapti bunga? Nazariya bilan amaliyotda uyg'unligi qanday? Endi juda to'g'ri gap ko'tarildi. Mana hozir ukamiz ham aytdilar, tizimga solish masalasi bir 2-3 yil bo'lib qoldi. Bu tizimga solish masalasi ko'tarildi, lekin hozir shu tizim kerakligi ma'lum bo'lyapti-da. Ochig'ini aytganda, biz 21 yilda yosh volontyorlar akademiyasini ochganimizda men o'zim hamma hujjatlarni anaqani sana degan prezidentimiz bor. Endi o'zim shogirdim, shuning uchun u ko'proq amaliyot bilan oltin qanot degan amaliyotchilarimiz, bu amaliyotchilarimiz ilgarilab ketdi. Hozir 3 mingdan ko'p amaliyotchimiz bor. Endi nazariya ham berish kerak nimaga? Mana hozir aytdilar, bu yerda aytilgan har bitta volontyorlikni orqasida ekologiya bo'lsa, shu demak ekologiyadan xabardor, ozgina nazariyani bilish kerak, ilmi bo'lish kerak. Ayniqsa meditsina sohasida nogironlarga yordam berish yoki ruhiy kasallarga yordam berish, yoki qariyalarga yordam berish, yoki maktabgacha hammasida nima kerak? Pedagogika ilmi, kommunikatsiya ilmi kerak, ya'ni muloqot ilmi kerak, ham psixologiya ilmi, ruhiy ilmi kerak. Agar shu narsalarni olmasa, shuning uchun ham akademiyaning asosiy maqsadi shu yo'naltirish dasturlar qilganmiz, 2 haftalik, 1 oylik, 2 oylikgacha boradi. Ya'ni eng kuchli guruh boshliqlarini biz 2 oylikgacha o'qitamiz. 1 oylik kurslarda ular o'qib, qo'liga sertifikat olish kerak. Ya'ni savol-javobdan o'tib, testdan o'tib, qo'liga hujjat olgandan keyin, chunki bir bilmagan odam masalan borib, nogiron odamni oldiga borib, noto'g'ri gapirib qo'yishi mumkin. Ko'ngliga olib qo'yishi mumkin. Shuning uchun buni ruhshunoslikni, psixologiyani yaxshi bilish kerak. Shuning uchun ham ochilgandan keyin endi men fikrga keldimki, demak, bu akademiyada hamma bo'linmalarimiz bor, hamma respublika bo'yicha viloyatlarda bo'linmalarimiz bor, aktivlarimiz bor, lekin ularni hammasini bitta anaqaga keltirish uchun mana assotsiatsiya bilan, yoshlar agentligi bilan birga, shuning uchun men bir taklifnoma dastur qilib, bu yil xudo xolisa mayda shuni o'tkazsak-da, shu dastur qilsak, yillik, keyingi yarim yillikka dastur ham tayyorlandi. Shuni orqasida bayonnoma ham tayyorlandi, rejalar ham bor, oxirida yo'l xaritasi ham qilindi. Shularni birga o'tirib nizom ham tayyorlandi. Nimaga nizom kerak? Jamoatchilik kengashi kerak-da. Hamma vazirliklarda bor. Lekin bizada hali jamoatchilik kengashi yo'q. Nimaga kerak? Bu nazorat. Mana hozir aytdilar, nazorat qilib bormasak, bir yo tarafga qarab ketib qolish mumkin, bu yoqda anaqa bo'lish. Shuning uchun bir tizimga solish masalasi bor. Shu masalani agar bir yig'ilib, yoshlar agentlik, mana men qo'yganman, yoshlar agentligi, assotsiatsiya, akademiyalar birga bitta tizimga qo'yib olsak, bu yerda hamma narsa yozilgan, tayyor. Faqat shuni kelishib olishimiz kerak.
Ben fakat yine bitti gel bitti kızım. Yine bitti gel var. O anda Birleşken Milletler Teşkilatı'da volontörlük bu işi layıkalı var. Ondan taşkarı. Ondan taşkarı. Bana hazır ettiler. O yüzden layıkalı. Bu layıkalını yöneltiriş. Ben uzun devlet komitesinde ilmi yönelişli bu işi şugullanıyorum için, ilmi katıp bu yanım için devletimizde kereyli yönelişlerde okutuşuzam kere, kereyli yönelişte ameliyatıyam kenge yetişimiz kere. Rahmat, fazla ki hazır aynen bana mas'ul teşkilatlarımız var. Tizim deyip ayet yapsız, o şey ilmi, nazari malumatlarını, demek bilimlerini ameliyatke kengirak tatbik etiş boyunca. Merhamet, yana da hamkarlık buluş kereydi gen fikirler bulu yaptı. Cevaplarını işlemiz, son savallar gotamız. Ruhsat verseniz, merhamet. Domla Cüdayab, doğru mavzunu kotardalı, yani okutuş mavzusu da. Muzaffar Bey bu narsani aytmaganidan hayronman. Chunki Muzaffar Bey bizni endi birinchi qadamlarni tashaganlardan aynan bizni tashabbuskor guruhimizga kelib, volontyorlik ruhini, shukuhini his qilgan 2003-yildan boshlab Vremya chudes, ya'ni mo'jizalar davri volontyorlik amaliyoti olib boriladi. Hech qanday dastur, hech qanday u paytda qonun ham yo'q edi. Ana o'sha yildan boshlab tasavvur qiling, 2003-yildan boshlab har yili muntazam pandemiya payti istisno tarzida edi, oddiy fuqarolar, volontyorlar tizimli volontyorlik amaliyotini namunali tarzda amalga oshirgan. Endi o'qitish masalasi haqida gapiradigan bo'lsak, 2019-yilda unda qonunni birinchi qadamlari aynan 2019-yilda qonun qabul qilingan va shu yili qonundan oldin befarq bo'lmagan yurisprudensiya yo'nalishining mutaxassislari o'zingiz tashabbus ko'rsatib tadqiqot o'tkazilgan va o'sha paytda bizning juda ham faol volontyorimiz Azamxo'ja degan bolamiz bordi. Respublika miqyosida hududlarga borib izlanish o'tkazgan va birinchi o'rinda volontyor bo'lmoqchisan, lekin nimadan boshlashni bilmayapsan degan savolga javob beradigan volontyorlar maktabi degan tizimni yaralishiga sababchi bo'lgan. Va 2019-yildan beri O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda birinchi volontyorlar maktabi tizimi ishini boshlagan. Va o'sha payt yana Universe degan volontyorlar guruhimiz bor. U ham oddiy tashabbuskor talabalar, volontyorlar tomonidan Azizbek degan, Azizbek Ochilboyev degan bolamiz bor. Ularni befarq bo'lmagan tashabbuskor yoshlari ila mana shu tizim bugungi kungacha rivojlanib, respublikani hamma hududlarida ta'lim berish tizimni amalga oshirilib kelmoqda. Lekin endi hozirgi takliflarga qanday munosabat bildirasiz? Kengash bo'lish kerak deb aytyaptilar. O'sha tizim bo'lish kerak degan takliflar bo'lyapti-da bular tomonidan. Zo'r taklif. Bizni bilasizlar, vakolatli organ sifatida yoshlar agentligi bo'lgandan keyin davlatga volontyorlar bilan davlat o'rtasida bir ko'prikdi. Ko'prik bo'lib beradigan biz organda va bu jarayonda normativ huquqiy hujjatlarni qabul qilishda tashabbuskor yoshlar agentligi bo'ladi. Biz hozir bitta normativ huquqiy hujjat ayni kunlarda volontyorlik yo'nalishida normativ huquqiy hujjat loyihasini ishlash jarayonida biz. Juda to'g'ri fikr, agar siz biz bilan hamkorlik qilsangiz, xudo xolisa mana shu bizga taklif kerak. O'sha tarixdan qanaqa bo'lgan, qanaqa yaralgan, sizni taklifingiz juda ham muhim. Hozir endi bevosita siz bilan bir qator mana shu yo'nalishda faoliyat yutayotgan yosh volontyorlar kelgan, ular bilan ham gaplashsak, o'zi qanday boshlagan, niyat qanday bo'lgan. Albatta, inson o'z-o'zidan boshlamaydi, oiladagi muhit ta'sir qiladi, atrofdagi bir holatlar ta'sir qiladi. Ulardan ham fikrlarini eshitsak, marhamat, mikrofon taqdim etsangiz, volontyorlarimiz bor, ular bilan suhbatlashsak, qizlarimizga. Siz qaysi yo'nalishda volontyorlik qilasiz? Qachon boshlagansiz faoliyatingizni? Marhamat. Shunaqa aytib o'tgandek, har bir odam karyerasida qanaqadir nuqtaga kelishi uchun u nimadirdan boshlash kerak. Men ham 2017-yil Toshkentga ko'chib kelganimdan keyin o'qishim bo'yicha shu assotsiatsiya volontyorovni Vremya chudes degan har xil nima loyihalar haqida bilganman va asta-sekin ularga qo'shilishni boshlaganman. Avvaldan demak, meni qiziqtirgan faktor bu yangi do'stlar orttirish, yangi qanaqadir bir tajriba orttirish edi. To есть menda qanaqadir bir tushuncha yo'q edi. Volontyor kim, nima bilan shug'ullanadi, lekin chista qiziqishi meni shunga olib bordi. Siz qaysi yo'nalishda hozir? Men asosan shu ekologiya bo'yicha yoshlarni volontyorlikka jalb qilish sohasida ish olib boraman.
ekologiya bo'yicha volontyorlar yetishmaydi yoki ularning yetishmovchiligi bor degan noto'g'ri tushuncha bor. Lekin viloyatlarda ham hattoki bizi yoshlar orasida ekologiya bo'yicha volontyorlikka qiziqish juda ham katta va eng asosiysi ularda uje amaliy tajribasi ham bor. Minnatdorlik, rahmat fikrlar uchun. Hozir savollar bor, marhamat eshitamiz, so'ng yana boshqa mutaxassislarga yuzlanamiz. Shuncha fikrdingiz, marhamat. Yoshli paytimizda okam gapirib o'tganlaridek, Arkadiy Gaydarning Timur va uning komandasi nomli badiiy asari chop etilgandi. Shuning asosida badiiy film ham suratga olingan va biz maktab o'quvchilari shu qarovsiz qolgan qariyalarga, boshqalarga darsdan keyin yordam beradigan komanda bo'lib, qanaqadir o'tda yonib, metallom to'plab, makulatura to'plab shunaqa ishlarga bosh qosh bo'lganmiz. Hozir aytadigan taklifim boya mana okamgil yetishdi. Bizda mana bitmas tuganmas teleseriallar olinadi. Hammasi oiladagi mojarolar haqida ko'pincha. Mani fikrim yozuvchilar uyushmasidagi adiblarimiz mundo e'tibor berib shunaqa asarlar yaratishsinki, shu asarlar g'oyasi asosida o'sha ssenariylar yozilib teleseriallar olinsa, volontyorlik harakati to'g'risida o'shanda qanaqadir qiziqtirgan bo'lardik yoshlarimizni bolaligidan. O'zi O'zbekiston xalqi, bolajon xalq, hammamiz mehribonmiz bir-birimizga, ko'cha-ko'yda ham haligacha yordam berib yuramiz. Seriallar bo'lsa ozgina ekranga ham qarardi inson. Faqat o'sha to'yi, boshqani, oiladagi majburiyat emas. Keyin davlat tomonidan moliyalashtirilsa ham arziydi-da buni mana. Yangi avlodni tarbiyalash bo'yicha yanada ta'sirchanligini oshirish maqsadida. Aynan mana shu gapga qo'shilib, nimaga men o'zimni yo'limni yaxshi ko'raman. Bu yo'lda qadam bosar ekansiz, taqdirni o'zi, Allohimni o'zi sizga to'g'ri odamlarni yo'naltirib, o'zingiz kutgandan ham chiroyli natijalarni beradi. Mana hozir akamiz aytayotgan narsa, bu yerga kelayotganda to'g'risi shashpashda keldik, chunki oxirgi haftada uyquga umuman vaqt yo'q. Kecha ham kechasi mana Elyor Jorovich aytganlardek, zominda O'zbekiston miqyosida 70 ta loyihani moliyalashtirishni o'zi ham bo'lmaydi. Chunki biz jaydari olamda pul olish bilan uncha vaqtimizni ketkizmaymiz. Hujjat qilish, nizom qilish biz uchun qiyin masala. Biz tezroq ana odamga yordam kerak desak, kirishib tez o'sha nima deydi, olayotgan mehrni natijasini ko'rib qadam tashlashga o'rgangan va shu narsa bizga qulay narsa. Hozir akamiz aytayotgan narsa aslida global muammo, nafaqat O'zbekiston, balki dunyo miqyosida mana shunday video materiallar, multfilmlarni yaratish vaqti keldi va shu borada bilasizmi, kuni kecha Birlashgan Millatlar Tashkilotining volontyorlik dasturi bor va ular O'zbekistonda yaqin orada delegatsiya bo'lib ishtirok etishdi va hozirgi paytda birinchi marotaba O'rta Osiyoda volontyorlik harakatini yorituvchi hujjat ustida ish olib borilyapti. Va pandemiya vaqtida qilingan ishlar haqida serial qolinsa juda ham zo'r fikr, juda ham duoga qolardi. Va hozir o'tadigan nuqtamiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining guruhi bu yerga kelib, ular bizga bir chiroyli multfilm ko'rsatdi. Ya'ni butun dunyo uchun nimaga volontyorlik mavzusi muhim degan savolga javob beruvchi video tasma olib kelishdi. Bizning xalqimiz juda fidoyi xalq. Faqat ular mana hozir Yoshlar ittifoqi, boshqa nodavlat, notijorat tashkilotlari mana shunga urg'u berishimiz kerak. Chunki bu savob degan so'z bor-da bizni tilimizda, savob. Bu savob ish degan so'zga boryapti. Volontyorlik endi mana latin tilida oldik. Keling, mayli volontyor so'zi yaxshi. Keling, qanaqadir o'zbek o'zimizni uni sinonimlari, ma'nodoshlari o'sha qadimdan tarixdan bizda shakllanib bo'lgan. Ko'ngildan chiqarish. Ha, bu savob, to'g'ri. Savob degan so'zni qo'shimiz kerakdi, chunki to'g'ri, bizga hozir o'zbek tilimizga har xil chet tilni so'zlar kirib kelyapti va hokazo. Kelinglar, balki mana bu taklifim ana shu savob qiluvchilarmi yoki bir qanaqadir bir to'g'ri shu yerda menga muhla fursat bersanglar, boyadan beri o'zi fikrim ravon, navbatim kelganda bayon qilmoqchi edim. Qorningiz to'qroq ekan, ozgina mani ideyam hali parallel chiqib ketyapti. Sardobada haligi suv toshqini bo'lganda bir proyekt qilgan edimda. Endi men o'zim diplomim bo'yicha aktyorlik, rejissyorlik diplomlarim bo'lgani bilan diplomsiz men ssenaristlik ham qilaman-da. Turli ssenariylar yozaman, asarlar, pyesalar.
loyihalarim endi o'zimcha original loyihalar ham yaratishga harakat qilib yashayman. Volontyorlik faoliyati haqida gapirishdan oldin bizda o'zbekcha mana volontyor deyapmiz. Bu internatsional so'zlar bor-da, bu har bir millat vakilida bir xil har bir tilda bitta talaffuz qilinadi, tarjimasiz internatsional so'zlar bor. O'sha ma'noda to'g'ri bo'lish kerak va bo'ladi ham. Lekin qaysidir loyihalarda buni o'sha volontyorlar assotsiatsiyasining xodimlari, bu mutaxassislar o'zligi hal qiladi. Suguba deydi, aynan o'zbekcha, aynan O'zbekistonda, aynan O'zbekistonning tashabbusi degan g'oyaga to'g'ri kelgan loyihani ishtirokchilarini beminnat dastyorlar desa, toza o'zbekcha sof bahosi. Men shuni tavsiya qilaman. Nima deydi? Mualliflik haqqi so'ramagan holda. Tushunarli, tushunarli. Faoliyat haqida mana volontyorlarni gapirilyapti. Bular shuni ichida yurgani uchun bir insonga tabassum ulashdi, o'zi juda katta savobdi. Shuni ichida shu qozonda qaynagani uchun bularga atrofida shunaqa juda risoladagidek joyda ketayotgan tuyuladi. Men shaxsan bir mahalladan chiqmay yurgan ayollarimiz nechta? To'g'rimi? Uy bekalari nechta? Yoki bir viloyatdan ikkinchi viloyatga o'tmaydiganlar nechta? Men shaxsan ijodkor sifatida 30 yildan oshiq shu sohada ishlab, respublikaning turli hududlarida har yili necha marta bo'laman. Lekin mana shu volontyorlik faoliyatini respublikamiz har bir hududida deyshyapti. Men uzr so'rayman, sal qo'pol tuyulsa. Men aynan yo'lga qo'yilganini ko'rmadim. Men shaxsan guvohman. Agar meni ham o'sha faoliyatlarga qo'shsanglar, qanday qilib buni yana ham ommalashtirish mumkin? Men yo'llarni o'rgatib, kerakli odamlarni jalb qilib berishim mumkin. Rasmiy volontyorlik degan narsani globallashtirishni o'ylasalaringina sizlarni faoliyatingizlar yana ham ro'yobga chiqadi. Men o'zim shuni sog'inib izlab yurib topolmagan odamman. Yoshlar ittifoqi yetakchisi bor. Yoshlar ittifoqi yetakchilari bor. Maktablarda, har bir o'quv dargohlarida, nimalarda, mahallada tadbir qilsangiz ham, ma'naviyatchilar vakil keladi. Yoshlar mashinasidagi ichki ishlar xodimlari albatta qatnashadi. Lekin yoshlar ittifoqi yetakchisi biron bir meni volontyor guruppam bor deganini bilmadim. Volontyorlik qayerda borligini men biron joyda eshitmadim. Necha yil oldin Facebookda bir volontyorlar nimasi deganini ko'rib, do'stlik guruhi do'stlik tashlagan edim. Messengerga yozdim, menga lichkaga javob kelmagan o'sha volontyorlar, o'sha guruhning adminlaridan-da. Mana qay darajada hali oqsoq demoqchiman. Demak, targ'ibotni ko'paytirish kerak, ommalashtirish kerak. Faktga tik boqishimiz kerak. 2019-yili qaror qabul qilingan ekan, biz bundan bexabarmiz, qonun. Bu uzoq muddat emas. Pitiletni rubej deydi, 5 yillik rubejdan har kim ham o'ta olmaydi, har qaysi loyiha ham o'ta olmaydi. Lekin bu loyihaning umri uzoq, kelajagi porloq va shu bilan birgalikda hali endi tetapoya qilyapmiz degan narsani miyamizda saqlashimiz kerak. Biz hali global ish qilmadik. Aylanib kelib pandemiya deyapmiz xolos. Kechirasiz undan tashqari, chunki eng global misol ham shu xolos-da. Faoliyatimizni hali siz o'zingiz bilasiz va atrofingizdagi o'sha siz qaysi hududga borib volontyorligingizni ko'rsatgan bo'lsangiz, o'sha hudud biladi. Lekin agar risoladagidek reklamangiz joyida bo'lsa, targ'ibotingiz joyida bo'lsa, men qatnashmasam ham qo'shni hududda volontyorlar kelib bir tadbir o'tkazganini men bilishim kerak. Ijtimoiy tarmoq orqali. Hozir turli tuman minglab vayllar olib yotishibdi. Yonotorim blogerlarimiz qanaqa yoritib internet portlatib tashlayapti. Lekin volontyorlarni bir vayli yo bir nimalarni ko'rmayapmiz. Biz qidirib, poisk berib Google ga kirib qidirishimiz kerak emas. Biz haligi qaynana kelin, haligi ma'naviyatinga nima deydi, yaxshi foyda bermaydigan rolikni ko'rayotganimizda qoqilib ketishimiz kerak. Mana shunday ibratli roliklarga. Yo gapim noto'g'rimi? Tushunarli. Rahmat fikrlar uchun. Hozir studiyamizda aynan mana shu yo'nalishda faoliyat yuritayotgan volontyorlarimiz bor. Ularga ham so'z navbatini bersak, marhamat, faoliyatingiz haqida gapirib bersangiz, albatta ko'p fikrlar bo'lyapti. Nazariy, amaliy. Sizni o'zingiz qaysi yo'nalishda, marhamat? Shaxsan o'zim Andijon viloyat volontyorlar maktabida volontyor sifatida faoliyat olib boraman. Demak, aniq bir yo'nalishim yo'l desam bo'ladi, sababi jamiki insonlarga yaxshilik qilish yo'nalishidagi ishim volontyorlik deb bilaman. Asosan ijtimoiy volontyorlik sifatida faoliyat olib boraman, lekin viloyatimizdagi barcha volontyorlik turlari, ya'ni ekovolontyorlik deymizmi,
yoki tibbiyot sohasidagi volontyorlarga ko'mak deymizmi, ularga ham o'z yordamimiz bilan volontyorlik faoliyatini olib borib kelyapmiz. Shaxsan o'zim ham volontyorlik yo'liga kirib kelishim tarixini aytadigan bo'lsam, menga o'rnak bo'lgan eng katta sababchi bo'lgan volontyorlikka kirib kelishimga deb ayta olaman. Shaxsan o'zimni opam deyman, sababi inson har bir inson oilasida ko'rganini qiladi. Ya'ni bizning oilamiz volontyorlar oilasi ham to'g'ri bo'ladi, sababi opam volontyorlik sohasiga kirib keldi va albatta o'sha oddiy kimgadir yaxshilik qilib, mehr ulashib, yurtboshimiz e'tiroflari va e'tiborlariga tushib, shaxsan kelajak bunyodkori medalini shaxsan o'zlarining qo'lidan qabul qilib olgani va albatta bu orqali ota-onamni qaysir ma'noda olqishlariga sababchi bo'lgani va ko'zlaridan oqayotgan sevinch ko'zyoshlariga sazovor bo'lgani bu albatta meni ham to'g'ri ma'noda hasadimni keltirdi va albatta men ham aynan volontyorlik orqasidan aynan shunday medalga erishib, albatta xalqimizga, umuman atrofdagi do'stlarimga va insonlarga volontyorlik qilib o'z yordamlarimni ko'rsatishni maqsad qildim va ushbu yo'l, ya'ni volontyorlar oilasiga kirib keldim. Biz ham tabriklaymiz, tabriklaymiz. Qizimizni men boshida o'ylagandim, shu haqda savol bermoqchi edim, fursatim kutib turgandim. Mana shu qizimizni gapidan turtki olib, buni yutuqlarimiz o'zimizniki. Aytamiz faoliyatimizni, uni rahbarlarimiz biladi, kerak bo'lsa paytida ko'krak nishonlarini olyapsizlar, targ'ibot gap yo'q. Lekin людьми двигают интересы deydi. Qiziqish, manfaatlar bo'yicha tuzilgan haligi do'stlik aloqalar ham eng mustahkam hisoblanadi. Mana bu qizimizda eshitib turing, kechirasiz, kechirasiz. Shu yerda. Yo'q, yaxshi eshitaylik, eshitaylik. Menga qarang. Bir tomonlama qarash kerak emas, tanganing ikkinchi tomoni bor. Mana bu qiz hozir gap yo'q, ofarin, mart bo'lib to'g'risini aytganlari, qiziqish. Mana o'sha haligi e'tirof olib ota-onamni xursand qilaman degan manfaat yotibdi tegida. Sizlar bizda bitta narsa-da, hamma ekologiya, nogironlar, imkoniyat cheklanganlarga yopishib olasizlar. Mana ijtimoiy tarmoqdagi nimalarni kuzatsangiz, ulardan boshqa kechirasiz jamiyatimizda mehrga va ozgina donat ehsonga, iqtisodiy tomondan ham yordamga muhtoj qatlam juda ko'p. Otasi bilan yoki onasi bilan o'sayotgan yetimlar bor, yoki tirik yetimlar bor. Biz faqat mana tadbirkorlarimiz ham asosiy holatda 100% demayman, 80% mehribonlik uylarga tashuvradi mablag'ini. Qariyalar uyiga, mehribonlik uyiga olib boraveradi. To'lib toshib ular joylashtirib nima qila olmay ketadi. Endi eng asosiy muhtoj qatlam sifatida beriladi-da. Eng asosiy muhtoj qatlam shaxslarga, noto'g'ri fikr. Men qo'shilmayman bu fikrga. Eng asosiy muhtoj qatlam nogironlar yoki imkoniyat cheklanganlar emas. Eng ular davlat nazoratida. Mana ayniqsa sug'ub kimki yana volontyorlarimiz beminnatdor. Jamiyatda yashayotgan, biz bilan bir havoda nafas olayotgan millatdoshimiz, yurtdoshimizni davlat, hukumat e'tibor beradigan dasturdan ozgina ikkinchi darajaga tushib qolganlarga bular birinchi o'rinda e'tibor berish kerak. Shu o'rinda texnik ma'lumot berish kerak. Noto'g'ri yo'nalishga mulohaza chiqib ketmaslik uchun avvalambor opaning gapi juda to'g'ri. Yoritish mavzusi, targ'ibot mavzusi juda ham sust. Ya'ni bir tarafdan O'zbekiston ahlini har biri volontyorlik amaliyotini olib borishdan bexabar bo'lsa, siz o'zingizdan probono volontyorsiz. Bu yerda ommaviy axborot vositalarining yordami juda kerak. Lekin ommaviy axborot vositalarining aksariyati shov-shuvni yaxshi ko'rgan mavzularni ko'tarishga qiziqqan bo'ladi. Nimaga qanana kelin muammosi, yosh turmush tarzi muammosi, yetim bolalar mavzusi aktual, chunki uni ketidan o'zma media sohasida bir muddat yashaganim uchun buni bilaman. Bizga va umuman aksariyat volontyorlik guruhi biron bir telekanalga bizda mana bunaqa tadbir bo'lyapti, iltimos kelinglar desa, javob bo'lmaydi. Ularni esa mamdo xatpat, 2 3 4 betli narsa yozishga na imkoniyati, na bilimi, na xohishi yo'q. Tushunchasi bo'lishi mumkin. Xohishi yo'q. Chunki biz sen volontyorsan, mana buni qilishing kerak, mana bu yo'nalishda sen kereksan degan narsani aytishimizni o'zi qonunga xilof. Chunki qonunda volontyor o'zini ixtiyoridan, o'zini imkoniyatidan, o'zini qiziqishidan kelib chiqqan tarzda faoliyat yuritish kerak.
Shunga siz aytayotgan muammo juda ham aktual. Shirin opa, endi hozir masalaning yana bir tomoni bor-da. Albatta, ommaviy axborot vositalari ham endi to'laqonli deb ayta olmaymiz. Ayrimlari bo'lmasligi mumkin. Albatta, albatta, albatta. Lekin yana bir masala, hozir biz endi global jamiyat yashayapmiz-da, zamonaviy texnika, texnologiya hozir aynan qaysidir bir ommaviy axborot vositalari voqea joyiga yetib bormagan holatda ham hozir ijtimoiy tarmoqlar rivojlangan. Hozir voqealarni berib, kontentlarni berib, boshlovchi bilan so'z talashish niyatim yo'q, texnik ma'lumot bermoqchiman. Ya'ni bu bor narsa. Ommaviy axborot vositalari va televideniyada volontyorlik haqida kam eshitamiz. Tokshoularda deb qo'ya qoling, qo'rqmasdan. Va hali beri men javob beraman. Ayniqsa mana bu kommersiy deymiz, nimalar? Xususiy. Yoritmaydi, xususiy kanal. Yoritmaydi. Lekin bu borada ozgina. Endi bittasiga e'tibor berishim kerak emas. Bir tomondan qaynana kelin mavzusiga yopishaverasizlar deyiladi. Kechirasiz, ijtimoiy mavzuda bir narsa yozish uchun intellekt kerak. Qaynana kelin mavzusiga ortiqcha intellekt kerak. Hozir men bu fikrni texnik hozir ommaviy axborot vositalari jurnalistga nisbatan ularni bilimi, saviyasi yetarli emas degan fikrlar bo'lyapti-da, bu fikrga qo'shira olmaymiz. Ayrimlari desak ham bo'ladi. Lekin umumiy holatda, ommaviy axborot vositalari saviyasiga nima qila olmaymiz? Hozir Shirin opa, bir masala bo'ldi, uzr. Yo'q, nimaga aybi yo'q? Men qo'shilmayman. Qachongacha biz chiroyli qilib bezab jima bilan uzatveramiz. Qachongacha biz haligi yaratilayotgan islohotlar va erishilgan yutuqlarnigina gapiramiz. Bunaqa hozir bir narsaga e'tiboringizni muammoni gapirish kerak. O'zimni o'shandagina natija bo'ladi. Muqaddas opa, bir narsaga e'tibor qarataylik. Hurmatli ekspertlarimiz, iltimos qilaman, bir-birimizni eshitamiz va mana e'tibor bering. Albatta, ommaviy axborot vositalarining ham targ'ibotini vazifasi muhim. Albatta, bu tan olinadi va qolaversa biz yuqorida aytganimizdek, albatta bugun texnologik asrda har qanday voqea hodisa ani tezkor ravishda, jonli ravishda berish imkoniyati bor. Shuning uchun volontyorlik faoliyatimiz, har qanday voqea hodisani biz o'sha joyida qaynoq holatda uzatishimiz mumkin. Shuning uchun bugungi global jamiyatda bu hodisalarni o'sha yuqorida siz aytib o'tdingiz-ku, kontentlarni izlasak boshqa bir hodisalar keladi, boshqa bir voqealar. Demak, o'shani topish uchun targ'ibotini albatta mutasaddi tashkilotlar yelkasiga oladi. Bu aniq vazifa, aniq holat. Bitta narsa, uzr, ustoz, men fikrim yakunlab qo'y, hozir noto'g'ri fikr qo'shilib qoldi. Ustoz, uzr. Fikrimni yakunlab qo'y, hurmatingiz bor, mutaxassissiz. Siz juda ko'p eshitishadi sizni. Biz yuridik dardimizni volontyorlikdan bexabar qatlam nomidan aytib qo'yishim kerak. Har bir jurnalistni o'zini nimasi tinchi, nimasi o'ziga men soatlab gapirishim mumkin bo'lgan voqealar haqida ham, ularning faoliyati haqida ham jurnalistlarga tegmoqchi emasman. Aylan volontyorlar shu faoliyatda tepasida turgan rahbariyat rahbar bo'lib, hali maktabni qo'lini ostida bir 15 ta 20 ta dastyori borlar. Birinchi o'rinda ruschasiga yetganda paritsiya qilish kerak, o'zbekchasiga terlab, jon chiqarga o'zini reklama qilib, targ'ibot qilishga intilish kerak. O'shandagina biz qidirmasak ham ro'paramizdan lenta novosti deydi. Yangiliklar lentasida rolikda topib aytib chiqib qolish kerak. Biz qachon bitta jurnalist kelib meni haqimda maqola yozishini yo bir qaysir televideniya meni yoritishini kutishimiz kerak emas. Mana bu to'ldirib tashlashinglar kerak. Buni ham tan olishsa o'zlari. Rahmat, rahmat. Hurmatli ekspertlarimiz albatta bor-u. Hamma internet ishlatadi, Telegram bir-biriga sal bir qiziqarli mavzu bo'lsa oilamizga, qarindoshlarga ulashib yotamiz-u. Lichkalarga tarqatamiz, podelitsiya deydi, ulashish tugmasi orqali hammaga ilinib yotamiz. Qisqa haligi Telegramdagi diniy mavzuda bo'ladimi, tabriklar bo'ladimi, ibratli mavzular bo'ladimi? Qani bitta mana emas, bitta xulosa qilishimiz mumkin, har birimiz qadam tashlashimiz kerak. Aha, rahmat, rahmat. Hurmatli ekspertlarimiz. Chiqingda bu familiya tortamiz, timbori aktyor, aktrisa. Demak, biz mana hamma taniqli aktyor, aktrisalarni biz jalb qilishni boshlaymiz. Bu opadan boshlaymiz. Nima deysiz? Albatta, qo'llab-quvvatlaymiz. Rahmat, rahmat fikrlar uchun. Hurmatli ekspertlarimiz, vaqtimiz juda ham oz qoldi. Shuning uchun e'tibor qaratasiz, ayrim ma'lumotlarni keltirib o'tishim o'rinli, ya'ni aynan mana shu yo'nalishlarda volontyorlik institutini rivojlantirish orqali nimalarga erishsa bo'ladi? Haqli savol qo'yiladi va bu bo'yicha ma'lum bir yutuqlar, e'tiborlar, maqsadlar, vazifalar qo'yilgan. Birinchidan, tahlillarga ko'ra, volontyorlik instituti keng imkoniyat
xususiyatlarga ega bo'lib, undan O'zbekistonni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishda hamda mamlakatimizda fuqarolik jamiyati asoslarini takomillashtirishda foydalanish mumkin. Ikkinchidan, volontyorlik yoshlarni jamiyat hayotiga kirishish jarayonlariga ko'mak ko'rsatish, zarur ish tajribasini to'plash va mehnat bozori talablari bo'yicha zarur malakali darajani olishida muhim ahamiyat kasb etadi. Uchinchidan, volontyorlik harakati hozirgi davrda turli milliy va xalqaro tadbirlarni o'tkazishdagi faolligi bilan yaqqol ko'zga tashlanadi. Va albatta buni davom ettirish mumkin va yuqorida yana bir savol qo'yildi. Shu savolga ham aniqlik kiritib o'tsak, ya'ni manfaat bormi degan savol qo'yildi-da, bunga to'xtalib o'tmadik. Shu jihatiga ham bular yo'q dedilar, bor dedilar. Shunga ham mutaxassisdan izoh olaylik shu savolga. Manfaat bormi, Shirin opa? Bor manfaat. Bo'lish kerak degan fikr u bor va bo'lishi kerak. Lekin ustozni ham gapida jon bor. Xunik g'arazli manfaat bor, chiroyli manfaat bor. Ya'ni savob olish ham manfaat, u chiroyli manfaat. O'shanga biz volontyorlar bilan gaplashayotgan paytimizda ham manfaatsiz emas, moddiy manfaatni ko'zlamagan tarzda. Ya'ni beg'araz g'arazni ko'ngliga solmagan tarzda. Lekin chiroyli manfaatga nima kiradi? Mana qizimiz ota-onamni rahmatini eshitish ilinji. Chiroyli manfaat. Bu qizimiz kamtarin gapirdilar, lekin O'zbekiston Respublikasi miqyosida birinchi marotaba ekologiya vaziriga yaqin butun respublika miqyosida eko-volontyor, eko-elchilar mavzusini yaralishiga asoschi bo'lgan oddiy qiz. Balki u o'zbekona chiroyli nutqini gapira olmas. Lekin mana shu qiz biron bir chet mamlakatiga borganda ingliz tilida shunday suvdek gapiradi. Uni ichida volontyorlik ruhini yondirgan narsa harakatiga sababchi bo'ldi. Shunday yosh bo'lishiga qaramasdan vazirlikni yonida vazirga yoshlar mavzusiga volontyorlik faqat orzu qilishi mumkin bo'lgan narsani yaralishiga sababchi bo'lyapti. Manfaat buni kasbiy manfaat deymiz. Ya'ni bu yerda ham juda to'g'ri narsa aytildi. Ma'lum bir kasbga kirishdan oldin tajriba olish degan mavzusi. Buni profil volontyorlik deyiladi. Psixologlar, ijtimoiy xodimlar, hatto xalq tizimi, davlat tizimida ishlayotgan har bir mutaxassis menga qo'yib bersa, avval volontyorlik amaliyotini o'tash kerak. Nimaga? Chunki xalq bilan hamnafas, darddosh bo'la oladi. Ana undan keyin davlatni kursusiga o'tirib, bemalol oyliklarni olsa, demak, o'sha payt u xalqini tushunib, xalq tomonga nazar tashlaydigan insonga aylanadi. Shuning uchun manfaat bo'lish kerak. Lekin u chiroyli manfaat, savob olish. Qizimiz aytgandek, yangi do'stlar, ma'noli do'stlar orttirish. Hamma ham o'zini shaxsiy rivojidan vaqt ajratib, kimgadir yordam berishga jur'at qila olmaydi. Bunga ham bilim kerak, ham yurak kerak, ham rejali ish tuta bilish kerak. Aksariyat volontyorlarimiz, mana bilamiz, prezidentimiz huzuridagi maktablar mavjud. U yerda 5 baholarni o'qib, yana volontyorlik amaliyotiga ham vaqtini topyapti. Bu degani volontyorlar bekorchi emas. Ular o'qishda ham alo, o'zini oilasida ham mehrga tayyor hamda oilasini ham volontyorlikka olib keladi. Tushunarli, rahmat fikrlar uchun. Albatta, hozir savollar ham bor, qolib ketmasin, marhamat. Do'stimiz aytganday, haqiqatda kino xodimlari hozirgi kunda shu volontyorlik mavzusiga kam e'tibor beramiz. Men hozir o'tirib o'zimga bir so'z oldimki, shu to'g'risida bitta ssenariy yozib, hech bo'lmasa bir dokumentalni film qilish to'g'risida. Rahmat, hammalarga rahmat. Juda chiroyli gaplar bo'ldi. Rahmat. Rahmat fikrlar uchun. Hozir mana studiyamizda pedagoglarimiz ham bor-da, ular mana yosh avlodga ta'lim beradi, bilim beradi. Eng katta volontyorlik o'zi ulardan boshlanadi. Pedagoglarga ham yuzlanmoqchimiz. Umuman faoliyatingizda albatta har bir insonning qalbida bor yaxshilik qilish, kimgadir manfaat keltirish, ko'mak berish. Sizni o'zi maqsadlaringiz qanday? Pedagoglarimizning vazifalari qanday bo'lish kerak bu yo'lda? Marhamat, fikrlar, mulohazalar bo'lsa, eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Men juda ham xursand bo'ldim. Mana volontyorlik nimaligini bugun 100% biz tushundik hammamizda. Volontyorlik endi bizani oddiy milliy xalqda gapirganda bu mehr beruvchi.
mehrini tarqatuvchi, birovlarga yordam beruvchi degan so'z bilan ta'kidlanyapti. Hozirgi kunda prezidentimizning so'zlari bo'yicha mana hozir bolalarning tarbiyasi juda katta rol o'ynayapti maktablarda. Maktabgacha bo'lgan yoshlarda ham hozir maktabdan ko'tarilgan, institutda o'qiyotgan, oila ishlayotgan yoshlarda ham juda katta so'rov bo'yaptiki, ularga katta tarbiya qilish. Agar men o'ylaymanki, agar mana shu volontyorlik ishlari mana shu sohada yaxshi rivojlansa, masalan, 2 ta bola yaxshi bo'lsa, bu yerda 6 tasi yomon bo'lsa, ana shu 6 ta balki qaysi biridir shunga e'tibor beradi. Nega bu shu ish qilyapti-yu, men shuni ish qilmayapman. Nimaga men birovga zarar beryapman-ku? Bular zarar bermasa yaxshilik qilyapti. Masalan, mana shu yigitlar borib, birovni kasal odamlarga qarayapti. Qaysi kimdir e'tibor bergan bo'lsa, ko'cha-ko'ylariga qarab beryapti. Masalan, yordam tariqasida mehnat tomonidan. Bu yerda juda katta samara beradi. Ikkinchidan, har bitta mahallada bu ijro etilishi kerak. Mana men o'zim Yangiobod dahasida 20 yil turdim. Hozir boshqa mahallada turaman. U mahallada juda ham ko'p odamlar yashaydi. O'sha uy yashayotgan xonadonlarda shunday insonlar borki, uydan ko'chaga chiqmaydigan insonlar bor. Shularni televizor ko'rishi, yo'lmasam birorta bir mashinada kengashda o'tirish haqida men daraja xayolimga ham например kelmaydi. Ularning farzandlari bor, kamida 4tadan 5tadan. Agar shu farzandlarga biz shu volontyorlik vazifasini agar biz tushuntirib bera olsak, shularning ichidan hattoki shu bosh bobolarning ichidan ham bir 50%ga mehr beruvchi insonlar yaratiladi degan fikrim bor. Keyin men soham bo'yicha psixologman, asosan bemorlar bilan ishlaymiz, ekspertiza bo'yicha ishlayman, ekspertman. Masalan, biz kasallarga o'shalarni nima deydi, nafaqa beruvchilarga, boshqalarga, nafaqa oluvchilarga biz ularni nimasini og'irlik darajasini qo'yuvchi doktorimiz, endi boshqa sohada ham ishlayman. Endi shuna bo'lganda keyin mana xalqimiz qancha darajada sog'lom muhitda yashasa, shunchalik sog'lom fikr beradi. Sog'lom agar ayollar ham, erkaklar ham ma'nan agar boy bo'lsa, masalan, miyasida fikrlari to'liq to'g'ri bo'lsa, xalqimizni nimasiga berayotgan har bitta fikrlariga to'g'ri keladigan fikrni anglay olsa, xalqimiz ichida yaxshi farzandlar yaratiladi. Bizada kelayotgan hozirgi bolalarimiz, bugun bizani hozirgi oldindan bo'yotgan biz yetakchi insonlar yaratiladi demoqchiman. Farzandlarimiz tarbiyalanadi. Ana shundagina mana men shunday xursand bo'ldim, mana boshqa tilda gapirsalar ham, o'zimizdan tilda gapirsa, asosan fikr chiroyli beryaptilar. Masalan, men hamma joyda, masalan, mahallada ham, boshqa joyda ham yaxshi odamlarga har doim rahmat deyman. Salom bersam, rahmat deyman, salom berganiga. Lekin biz nimagadir o'shanaqa rahmat deymiz-ku, lekin o'zimizni o'sha mahalla ko'yda bo'yotgan farzandlarga, o'zimizning farzandlarimizdan ta'kidlayotganimiz yo'q. Masalan, o'sha farzandlarga birorta bir joydachi o'shalargacha nima deydi, san shu harakating yomon deb ayta olmaymiz. O'sha harakat ham, masalan, boshqa so'zlar ham kerak. Men o'ylaymanki, mana shunaqa yigitlar, shunaqa qizlar ko'payadigan bo'lsa, bizning farzandlarimiz nima oqil bo'ladi birinchidan, ikkinchidan ota-onasini hurmat qiladigan bo'ladi. Undan keyin ulardan shunaqa yana farzand yaratadi. Asosan biz vatanimizga kerak bo'lgan kadrlar. Rahmat, rahmat fikrlar uchun hurmatli ekspertlarimiz. Xulosaviy fikrlarga o'tamiz. Marhamat. Dunyo miqyosida service learning classes degan narsa bor. Ya'ni xizmat qilishni o'rgatish darslari. Bu darsliklar oliy o'quv yurtlariga ham tatbiq qilingan va bu yili birinchi marotaba maktab tizimiga, o'zimizning maktab tizimimizga ham kiritish rejasi bor, chunki juda ham to'g'ri aytilgandek, nogironligi bor odamlar bilan ishlashni ham bilish kerak. Mehr ulashishni ham o'zini yo'l-yo'riqlari bor. Shuning uchun albatta katta dovdovli gapirishdan oldin tizimlarni tayyor qilib qo'yish kerak, chunki juda ko'p odamni to'g'ri yo'lda yo'naltirish uchun ularga kamida darsliklarni taqdim qilish kerak. Bu yerda yordam beraman deb zarar yetkazib qo'yishi mumkin. Qilishi mumkin emas bo'lgan narsani qilib qo'ysa, gunohi bizda bo'lib qoladi. Shuning uchun bu yerda albatta dasturni tashkillashtirganingizga katta rahmat. Kino olam yo'nalishida, san'at yo'nalishida, deputatlik yo'nalishida, NNTlarning eng yulduzli namoyishlarida, oliy o'quv yurtlar xodimlari va umuman yoshlar tomonidan har birini ishtiroki o'ta muhim. Chunki biz butun respublika haqida gapiryapmiz. Bu narsani bir tashkilot yoki bir inson eplamaydi. Va buni gashti bir inson yoki bir tashkilot haqida emas, balki har bir fuqaro, har bir oilaga tegishli bo'ladi. Shuning uchun imkoniyatdan foydalanib, dastur mana kadr ortidagi butun jamoaga, dasturni ustida bel bog'lagan boshlovchimizga va barchaga rahmat aytib qolardim.
Rahmat. Tushunarli hurmatli ekspertlarimiz albatta mana shu Hazrat Navoiyni asarlaridan tortib umuman qadim tarixga qaraydigan bo'lsak, allomalarimizning buyuk asarlari, umuman ular olib borgan har bir faoliyat bizni mana shu bugungi kundagi volontyorlik faoliyatlarimizga zamin hozirlaydi. Albatta yuqoridagi ma'lumotlar berib o'tildi. Mazkur tizimda vazifalar ham amalga oshirilgan, soha mutaxassislari va xorijiy ekspertlarni jalb etgan holda volontyorlar uchun o'quv uslubiy qo'llanma tayyorlanib, 15 ming nusxada chop etildi hamda vazirlik va idoralar, ta'lim muassasalari va volontyorlar jamoalariga yetkazib berildi. Volontyorlar maktablari orqali 25 ming nafar yoshlar volontyorlikka o'qitildi. Albatta, raqamlar juda ham ko'p va bugungi mavzu nuqtai nazardan biz soatlab gaplashishimiz mumkin. Keyingi dasturlarda yana qaytamiz bu fikrlarga va bugungi mavzu albatta bir-birimizga bo'lgan mehr-oqibat, bir-birimizga bo'lgan ko'mak, albatta beg'araz yordamni yanada bir ommalashishiga turtki bo'ladi degan umiddamiz. Tashrif uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Albatta xulosani teletomoshabinlarni o'zlariga qoldiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.